o'n yettinchi savolga qaraymiz tartib nomeri 22 bo'lgan elementning elektron konfiguratsiyasini yozing buni qanday qilib yozamiz yaxshilab e'tibor bering demak bizda 22 ta elektron bor mana shuni pog'onachalarga to'ldirib chiqishim kerak bizda elektronlarni pog'onachada to'lish tartibi bor birinchi 1 s to'ladi keyin 2 s to'ladi keyin 2 p to'ladi undan keyin 3s, 3 p 3 d to'lmaydida 4 s to'lardi keyin uchda buni mavzuda o'tganman yaxshilab qaraydi demak bizda yigirma ikkita elektron bor yigirma ikkita elektron bo'lsa mana shular ketma ketlikda joylashib chiqadi s sga ikkita ketadi yigirmata qoldi s sga ikkita ketadi o'n sakkizta elektron qoldi p ga oltitaei ketadi o'n sakkiztadi oltini ersak o'n ikkita elektron qoldi bunga ikkita ketadi demak jami o'n ikkita bo'ldi yana o'nta elektronimiz qoldi p ga oltita ketadi yana to'rtta elektronimiz qoldi s sga ikkita ketadi yana ikkita elektronimiz qoldi demak ikkita de elektron d daga o'nta ketta olganligi uchun ikkita qolganligi uchun ikkini yoza olamiz demak mana shunaqa formula bo'ladi yana bu davom etaveradi lekin mana shu joygacha bizaga yetadi ya'ni man e, ki, mana bu yerda to'rtta keladi keyin keyin mana shunaqa davom etaveradi shuning uchun mana shunaqa holatda bo'ldi to'xtatamiz ana endi elektron konfiguratsiyasi mana shunaqa ekan kelinglar endi bu nimasini yozib olamiz pog'onalarida nechta işte elektron borligini demak 22 ikkita elektron pog'onalarida qanday joylashgan bu element titan Titanning tartib raqami 22. birinchi pog'onasida demak mana birinchi pog'onada jami 2 ta elektron bor mana ko'rib turibsizlar yani birinchi pog'onada ta. ana endi ikkinchi pog'onada ikkinchi pog'onada mana ko'rib turibsizlar 2 ta S da, 6 ta P da. jami 8 ta elektron bor uchinchi pog'onada ikki uch b olti va yana uch bor mana uch d 3 uchinchi pog'onani olamiz 3 d 2, 3 bu ham qo'shamiz ikkiga oltini qo'shamiz sakkiz sakkizga ikkini qo'shamiz o'n demak uchinchi pog'onada o'nta va nihoyat to'rtinchi pog'onada esa 2 ikkita elektron bor va buni ketma ketlikda pog'onalarda yozadigan bo'lsak mana shunaqa ko'rishda bo'ladi 2, 8, 10, 2. elektron konfiguratsiyasi esa mana bu